Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlarga internetda oson pul ishlashni o'rgatamiz. Programma orqali dastlab mana ro'yxatdan o'tib olamiz. Mana birinchisiga email, ikkinchisiga VIP kod olamiz va mana bu joyga kiritamiz va ikkita parolni kirgizamiz va buyurni bosamiz. Demak, bu yerdan VIP kod olishimiz kerak. Hozir dastlab emailni kirgizib olamiz. O'zi qilib turaman hozir do'stlar. Mana endi VIP kodni olamiz. Bu email pochtamizga keladi, ya'ni Gmail pochtaga buni tortishimiz kerak. Mana buni mana bu yerga tortsak, mana bu yerga boradi. Xo'sh, hozir mana bo'ldi, tasdiqlandi. Endi bizga kod keladi. Endi kodni olishimiz kerak. Gmailga o'tamiz. Gmailga kirib oldik. Hozir yangilab yuboramiz buni. Mana keldi kod. Mana 187747. Mana shu kodni nusxalab olamiz yoki xullas bu kodni olib qoyadaga kirgizamiz va tasdiqlaymiz. Xo'sh, mana bu yerga men parollarimni o'zimni xohlagan parolingizni kirgizishingiz mumkin. Boyagi kodni teramiz mana. 187 va kimni bosamiz? Go login. Biz ro'yxatdan o'tib oldik. Bu yerda mana bo'limlar bilan tanishishingiz mumkin. Demak, hozir mana buni bosib kirib olamiz. Mana bu pul chiqarish, bu yerda referralni kod, mana bu yerda yana bir narsa bor. Mana pul chiqarish, payer. Bu yerga payerni tasdiqlash kerak. Biz hozir keyin tasdiqlaymiz. Mana bu o'q bosamiz, keyin tasdiqlaymiz. Chiqib ketamiz va start bosiga bosamiz. Bu yerda mana bo'limlar bor. Hozir mana aktivni yuklab olish. Ustiga bosamiz. Mana Android ustiga bosamiz va Play Marketga kiradi. Men bu o'yinni yuklab olganman oldinroq ro'yxatdan o'tmasdan burun. Uning ichiga kirib olamiz. Play'ni bosamiz. Mana do'stlar, men ro'yxatdan o'tmasdan turib 340 ta tanga ishlaganman. O'yin qanday? Lucky Draft, mana bir marta aylantirganman. Hello. Xo'sh, ko'rishingiz mumkin. Bu yerda mana. Hozir bo'limlar bilan tanishib chiqishingiz mumkin, barchasi bilan o'zingiz. Mana bo'limlar hammasi o'zingiz tanishib chiqishingiz mumkin. Mana bularni, mana bu sovg'alarni bir-biriga ulab chiqishingiz kerak. Mana tortamiz, mana bug'doyni ustiga bug'doy, mana bu mevalar. Karobkalarni ochamiz. Mana bir-biriga ustiga qo'yamiz. O'zi yozilgan 1 2 3 4 5 level qancha ko'tarilsa, shuncha bonus beradi bizga. Ko'rishingiz mumkin. Mana bir-birini ustiga tortib, mevalarni xullas ko'paytirib boramiz. Hozir men 8-chi leveldaman. Mana har level oshganda mana bizga qarab turing, pullar berilyapti. Mana bug'doy. Saytga qaytamiz. Xo'sh. Aktivatsiyani yoqishimiz uchun mana Lucky Draft'ni 6 marta aylantirishimiz kerak. Men mana 2 marta aylantirganman. Akkaunt tasdiqlangan. Buni aktivatsiya normal bosamiz. Lucky Draft'ni aylantirib chiqaman hozir. Bu yerga mana
Hayır rakamını kırıcağımız. Bir çıkarış için. Bint no'nu yazamız. Yine bint'ni yazamız. Bu oldu. Bana payır tasdıklandı. Bana 5 minimal çıkarış 5000 tenge 45 sent. Kogelleri bile o zingiz tanışıp çıkışıngiz mümkün. Hoş. Şimdi bir yerden çıkıp getemiz. Bir yerden bana referalni silkani ustiga bosamiz. Mana har bir chaqirgan do'stingiz uchun 2000 tanga berar ekan. Sizga ham foyda, menga ham foyda. 20% har bir 400 tangani 20% ham berib turar ekan. Mana bu yerda kodni kiritishingiz kerak. Mana bu yerdan silkani olishingiz. Mana bu kodni pastdagi mana ko'rsatilgan joyga kiritishingiz kerak. Sizga qanchadir miqdorda 200-300 tanga bonus beriladi. Xo'sh, programmaga qaytamiz. Mana aktivatsiyani yoqib oldik. Mana ko'rishingiz mumkin. Endi bu yerda mana bu mana mendan bonus oldik. Xullas bu o'yin juda ham oson. Like bosing va albatta kanalga a'zo bo'ling do'stlar.